Ali. Men kirmayman bu do'koningga. Siz o'ylagan narsalar emas bu, yuring. Voy, o, женский барахолка mi bu? Voy, ering bilan ham kirasanmi? Senga rosa sotaman. Keling. Menga bitta тоналка ni o'zi yetadi. Keraksiz narsalar olmagin. Voy aka, yuzni qarang, faqat semon suv oqib qo'ygansiz. Bu yuzga албастра kerak, Rodban kerak, tekislash kerak. Kerak ekan a? Kerak. Bering. Mana asalim originali. Bo'ldi, yur, ketdik. Voy, to'xtang. Uyingizni remont qilyapsiz, chala qoldirmaysiz, to'g'rimi? To'g'ri. Rodbannisidan грунтовка qilish kerakmi? Ha, kerak. Mana shu kerak bo'ladi sizga. Asalim oling. Bo'ldi, ketdi endi, yur. Voy, to'xtang. Электрика bilan santexnikani yorib yuboribsiz. Disk pishib ketibdi. Suvga bordingizmi aka? Yo'q, u endi shaxsiy masala, shaxsiy, ha, shaxsiy. Uyga shuncha расход qilib qo'ydingiz. Endi mana shu оточента ni bitta qilsangiz boru, neo klassika bo'lib turibdilar-yu. Bering onasini emsa. Endi.